Respublikamızda 2020 yılda 2 milyon 800 tonna meyve, 1 milyon 600 tonna uzum, 15 milyon tonna yakın sabzavot ve poliz, 550 tonna dukkakli ve mayli ekinler yetiştirildi. 1.3 milyar dolarlık 1.5 milyon tonna mahsulot xorijga eksport qilindi. Bu muvaffaqiyatlar zamirida innovatsion agrotexnologiyalarni qo'llash, ertapishar serhosil navlar ekilgani asosiy omil bo'ldi. Zero mamlakatimiz rahbari ta'kidlaganidek, ilm-fan, ta'lim va ishlab chiqarishning samarali integratsiyasini amalga oshirmasdan turib, qishloq xo'jaligida yuqori natijalarga erishib bo'lmaydi. Ilm-fanni yanada rivojlantirish, respublikamiz uchun mos bo'lgan kasallik va zarar ko'rindalarga chidamli bo'lgan serhosil navlarni yaratish uchun men yangi qadam, yangi yo'nalishda ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish uchun Jahon bankining xalqaro moliyaviy institutlari tomonidan 2 million dollardan ortiq institutimizga investitsiya kiritildi. O'tgan yili institutimiz olimlari tomonidan sabzavot poliz ekinlarining 21 ta navi umuman davlat nasional komissiyasiga topshirildi, sinovdan o'tmoqda hamda u patent idorasiga taqdim qilindi patent olish uchun. Samarqanddagi yong'oqchilik ilmiy tadqiqot markazi Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida yaqinda o'z faoliyatini boshlagan agrar sohada bilim va innovatsiyalar markazidagi virussiz in vitro texnologiyasiga asoslangan zamonaviy laboratoriyalar bevosita xorijiy mamlakatlar ilmiy tadqiqot institutlari bilan ilmiy va amaliy hamkorlik yo'lga qo'yilganligi samarasidir. Pirovard natija har bir ishda asosiy ko'rsatkich hisoblanadi. Sohaga yangi innovatsion texnologiyalarning joriy etilishi dehqonchilik madaniyati yuksalishiga xizmat qilmoqda. Yangi yo'l tumanida tadbirkor Abdusattor Rasulov 5 gektar maydondagi zamonaviy issiqxonada pomidor ekib, gektardan 200 tonnagacha hosil olishga erishmoqda. Ochiq maydonda gektardan 15-20 tonnagacha pomidor hosil olinishini e'tiborga olsak, erishilayotgan natijalar salmog'i o'z-o'zidan ayon bo'ladi. Albatta, bu ham innovatsion texnologiyalardan foydalanish natijasi. Yaqinda Toshkent Davlat Agrar Universitetida o'tkazilgan tadbir ana shu jihatdan katta ahamiyatga ega bo'ldi. Ma'lumki, butun dunyoda qishloq xo'jaligi ekinlari hosildorligini oshirish, ertachi hosildor navlarni yaratish, ularni turli kasallik va zararkunanda hasharotlardan himoya qilish, hosilni yetishtirish jarayonini tezlatish borasida juda ko'p tadqiqotlar o'tkazilmoqda. Rossiyalik olimlar bu borada katta muvaffaqiyatlarga erishmoqda. Ular tomonidan 2015 yilda yaratilgan Sila Kremli, ya'ni kremniy kuchi preparati ana shu izlanishlar samarasi bo'lib, jahonda e'tirof etilgan innovatsiya yutuqlaridan biri hisoblanadi. Rossiya qishloq xo'jaligida keng qo'llanilayotgan bu preparat samarasidan avvalo fermerlar mamnun. Barcha o'simliklarda qo'llanib ko'rilganda birday samaradorlik kuzatildi. Universitet olimlari, ilmiy tadqiqotchilar, agrar soha mutaxassislari, talabalar va shu sohaga qiziqqan tadbirkorlar ishtirok etgan tadbirda ana shu yangilikni yaratgan olimlar o'z ishlanmalarining xususiyatlari to'g'risida gapirib berdilar. Sam kremniy это чистые нанокристаллы. Kremniysiz tabiatda birorta organizm rivojlanib o'solmaydi. Ana shu xususiyati tufayli qishloq xo'jaligida undan qanday foydalanish mumkin degan savol paydo bo'ldi. Nanotexnologiya sharofati bilan faol kremniy asosida zamonaviy preparat, yangi avlod o'g'iti yaratildi. Eng asosiysi yangi o'g'it tarkibida birorta kimyoviy birikma yo'qligi ekologik va genetik xavfsizlikni ta'minlaydi. 100% ekologik toza mahsulot hisoblanadi. Nano kremniy qishloq xo'jaligi ekinlari hosildorligini oshiribgina qolmay, tuproq unumdorligini ham yaxshilaydi. Sila kremniy minerallar kompleksi bo'lib, keng spektrli ta'sirga ega antidot hisoblanadi. Asosini kremniy nanokukunni tashkil etadi. Bu erkin, bog'lanmagan shakldagi kremniy zarrachalaridan iborat. Uning tarkibida o'simliklarning rivojlanishi uchun zarur bo'lgan temir, mis, rux, oltin gugurt, kalsiy, magniy va boshqa mikroelementlar mavjud. Применение нанокремния позволяет, значит, снизить, значительно снизить. Oqqo'rg'on tumanida biz bolgar qalampiri, bug'doy va g'uzaga nanokremniyni berib tajriba o'tkazdik. O'simliklarning mineral o'g'itlarisiz ham rivojlanishi tezlashdi. O'rtacha g'alladan 70 sentr, paxtadan 45 sentrdan hosil olindi. Bu faqat kremniydan foydalanishning o'zi emas. Tomchilatib sug'orish va boshqa agrotexnikalar kompleks ravishda amalga oshirilishi ana shunday yuqori natijalar berdi. O'zbekiston biz o'z faoliyatimizni keng yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan birinchi davlat. Biz yaratilgan nanokremniyni faqat keltirib sotish bilan emas, uni O'zbekistonning o'zida ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz.
o'zimiz investitsiya kiritib zavod quramiz. O'zbekistonning ehtiyoji to'la qondiriladi. Qo'shni respublikalarga eksport qilinadi. Biz o'z tajribalarimizni fermerlar bilan birgalikda amalga oshiramiz. Rossiyaning Vektor kompaniyasi ishlab chiqarayotgan Selakremniy, ya'ni kremniy kuchi preparati birinchi navbatda o'simliklarning immun tizimini mustahkamlaydi. Modda almashinuvini yaxshilaydi. Normal o'sish va rivojlanish uchun talab qilinadigan o'simlik hujayralarida kechadigan barcha hayotiy kimyoviy jarayonlarni faollashtiradi. Mazkur preparat o'simliklarning hujayralarigacha kirib boradi. Uning afzalliklari shundan kelib chiqadi. Ko'p yillik tajriba va izlanishlar shuni ko'rsatadiki, nano kremniy o'simliklarni himoya qilish vositasi o'sishini tezlashtiruvchi va mikroo'g'it sifatida ishlaydi va noqulay ob-havo sharoitida hosildorlikni va stressga chidamlilikni oshirishda alo natijalarni ko'rsatadi. Tadbir muhokamalarga boy bo'ldi. Chunki o'xshashi yo'q deyilgan yangi o'g'itning o'ziga xos ko'rsatkichlari, afzalliklari ishtirokchilar uchun qiziqarli edi. Bizning qishloq xo'jalik sohasida ham ilm fan rivojlana boshlayapti. Mana shulardan bittasi mana bugungi seminarlarimiz. Demak, bu seminarda biz asosan Rossiya Federatsiyasi olimlari, Qirg'iziston olimlari va O'zbekiston olimlari birgalikda kremniy moddasini qishloq xo'jaligida o'g'it sifatida ishlatish masalasi bo'yicha muhokamalar qilindi. Kremniy bu toprakda juda ko'p tarqalgan element, lekin uni o'zlashtirish darajasi ancha past. Demak, bunday sharoitda biz o'sha kremniy elementni passiv formadan aktiv formaga o'tkazish masalalari ko'rilyapti. Bu o'zi bilan birga boshqa o'simliklar uchun foydali bo'lgan oziqa elementlarini ham faolligini oshiradi. Men Namangan Kosonsoy tumanidanman. 5 gektar moq bor. Olmayan bor 1-2 gektar. Shuni hosil olib kelyapmiz. Nanni kremi mutaxassislardan olib sinab ko'rdik avvaliga o'zgina. Natija bo'lgandan keyin katta obyomda ishladik. Ko'proq meva, nok, olmalarda sinab ko'rdik. 3 marta sepib ko'rdik. Mana oxirida natija yaxshi. Sepilmagan joylar bilan boshqa mana yondagilar bilan natija farqliyapti ham. Uy sharoit yaxshi saqlanyapti-da. Buni ishlatgandan keyin mana olma, mana nok mashina yiriklashi ancha sezildi-da. Mana bu har yili bunaqa yirik bo'lmasdi. Maydaroq bo'lib qolardi, tamsiz. Ilgari 5 tasi 1 kilo chiqardi. Hozir bittasi ham 1 kilo chiqadigani bor. 2 ta 1 kilo chiqyapti hozir. Mana shu nok endi o'zimizdan Kosonsoy noki sifat tam bo'yicha chet elning nokidan qolishmaydi mana. Endi hosildorlik 25-30%gacha o'zgarish bo'ldi. Mana hosildorlikda ko'payishi, keyin daraxtning tanasiga, barglarini yashnab turishga, kasalliklarni yengishda shunaqalarda sezildi. Nano kremniyni Toshkent davlat agrar universitetining tajriba uchastkalarida olmada, bidada, sabzavotlardan karamda, piyozda, gulos o'simliklarida buni sinab ko'ryapmiz. Hozirgi vegetatsiya davrida bir marta sepib urgandik. Endi yana 2 marta sepamiz 15 kun oralig'ida. Hozir sepilmagan dalalarda, sepilgan dalalarda nona kirimlining farqi yaqqal ko'rilib turibdi. Kelajakda bu olimlar bilan biz doimiy ravishda hamkorlik qilib, aynan kremnini qanday ishlatish, mevali ekinlarga qanday ishlatish, sabzavot ekinlariga qanday ishlatish bo'yicha qisqacha ma'lumot berdi. Bu ekologik, sof mahsulot yetishtirishda juda katta o'rni bor ekanligini aytib o'tishdi. Nano kremniy hosildorlikni sezilarli oshirish barobarida o'simliklarni bir necha pozitsiyada himoyalaydi va baquvvat qiladi. Nitratlar va pestitsidlarni ajralib chiqarilishi kamayishiga yordam beradi. Issiqlikdan himoya, yuqori harorat ta'sirini kamaytiradi. O'simlikning qurg'oqchilikka chidamligi ortadi. Kimyoviy himoyada zaharli birikmalarni o'zlashtirilishiga qarshilik qiladi va mineral o'g'itlarni o'zlashtirilishini yaxshilaydi. O'g'itlarni qo'llash 30%ga iqtisod qilinadi. Mexanik himoya bu epidermal tashqi to'qimalarni qalinlashuvida namoyon bo'ladi va o'simliklarni noqulay sharoitlarga chidamliligini oshiradi. Fiziologik himoya ildiz tizimini o'sishi va rivojlanishini tezlashtiradi. Poyalarni baquvvatlashtiradi. Meva hosil bo'lishini tezlashtiradi va ko'paytiradi. Selakremniy minerallar kompleksini qo'llash donli ekinlar hosildorligini 30%dan 70%gacha, sabzavot ekinlarini 20%dan 50%gacha, kartoshkani 50%dan 100%gacha,
meyve ve rezervlerini 50%'dan 100%'geçe aşırış imkanını beradi. Mahsulotlar her dorgir ve sıfatlı bo'ladi. Ta'mi yaxshilanadi ve saqlash muddatları sezilarli derecede oshadi. Biz bunday samarador o'g'itni hali ko'rmagandik deyishmoqda dehqonlar. Zangiota tumani To'labi jamoat xo'jaligida dehqonchilik qilamiz. Shu yoshligimizdan mana shu kartishka karomga yuramiz. Daromadimiz dehqonchilikdan. Qancha o'g'li chiqarsiz, shuncha daromad ham yaxshi bo'ladi. Selekremniga ozuqa hamma ozuqasi ichida ekan buni ham hosilni tezlashtirib beradi, ham palayni o'sh jarayonini tezlashtirib beradi. Apparatni ustidan 300 litr suv 1 gektarga mo'ljallab apparatni o'zida sep chiqiladi. Bunga 2-chi marta sepildi, o'zi 3 marta sepilar ekan pishguncha. 4 kunda uji natijasi bilindi. Shu palaylar uji qorayib u o'sishni tezlashdi. Ikkinchi sepganimizda uji palayli arig'ini yopib, uji gullashni boshladi. Hosil uji donam yirilashdi. Mana bu yil ko'rib turibsiz, uji gullashni boshlab, uji hosilga semirishni boshlagan. Xudo xolasi bu yilgi mo'jalimiz 20-25 maylarda mo'jal qilib turibmiz. Sepilgan joy bilan sepilmagan joyi hozir men sizlarga ko'rsataman. Unga ham sepilgan, unga 10 kun keyin sepilgandi. 10 kun keyin sepilgan. Şu natijasini hozir o'zingizlar ham ko'rasizlar. 15-fevralda ekkanmiz. Endi bu xudo xolasa yana bir 10 kunlarda ozimiz tep qolsa kerak. Kun tunni orasagi 10 gradus bo'lsa ham hosil yaxshi beradi. Lekin 25-30 gradusga chiqib ketgandan keyin hosil bera olmaydi. Bizani bu klimatlarda. Issiqda ishlamaydi, o'zi uchun ishlaydi. Hosil uchun ishlamaydi. Tiydigi uchun hosil uchun pishib kelib qo'yan bir 10 kunda pishadi xudo xolasa. Buni hozir oralig'i munaqasiga 55 ikkita suv quyadigan taraf. Yuradigan yo'l 90. Munaqasiga 45. Endi u tepisani katta kichikligiga bog'liq bo'ladi-da. Agar 3 sotuli, 5 sotuli tepisi bo'lsa, orasini 40 qilsam bo'ladi. Endi agar katta gektar bo'ladigan bo'lsa, uni orasini ochib qo'yasiz, chunki buning ichida havo yurmasa hosil olamiz. Agar buni zich qilib ekib qo'ysangiz, ekspress avtobusga chiqqandek bo'lib qolasiz. Dimlanib ketaveradi. Siyla kirayim bizga tavsiya qilishdi. Ana o'shandan iste'mol qilgan bu hammasiga sepilgan 2-3 qaytalab. Mana endi effekti mana daraja bo'lib turibdi. Hosildorligida ham, tanasini tiniqligida ham hammasi ko'rinib turibdi-da mana tanasi mana tiniq, bir dona dog'i yo'q. Mana hosildorligi ham yomon emas. Hosilning sifati ham chiroyli chiqyapti. Chinoz tumanida bo'lganimizda yangi o'g'itni dehqonchilikda sinab ko'rgan dehqonlar bilan suhbatlashdik. Preparat sovuq urgan va g'ayritabiiy issiq urgan o'simliklarni qaytadan jonlantiradi. Qaytadan o'sishiga imkoniyat yaratadi. Men Chinoz tuman birlik mahallasida yashayman. 10 sotix tomarxon bor. Shuni 5 sotix, 5.5 sotixga issiqxona qilganman. 1.5 sotixga limon ko'chatlari ekanman shu bu yilgi ob-havo keyingi sovuq havo limonlarimizga qattiq ta'sir qildi. Endi gullagan paytda sovuq urib biz uni keyin preparatdan foydalandik. Sepishdan oldin ko'rganingizda bu daraxt endi o'z holiga kelmasa kerak deb o'ylardik. Nonokremni sepgandan keyin rivojlanishi yaxshi bo'ldi. Gullash jarayoni tezlashdi. Boshqatdan kursak chiqarib uyg'ondi-da u daraxt. Yerga mana ko'katlarga sepdik, ko'katlar ham yaxshi rivojlandi. Hattoki shu gulkaramga berganimda gulkaramni ta'mi, unda shakar moddasi shirinligi ko'paydi. Yetilishi yaxshi. 2 kilo, 200, 4 kilogacha bo'ldi og'irligi. Pomidorlarimizni urug'ini shu kremliyga bosirib, nishlatib ekkanmiz. Pomidorni o'sha ko'chatlik paytda pikrovka qilgan paytgacha bo'lgan jarayoni tezlashdi. Pomidorimiz rivoji ham ko'chati yaxshi bo'ldi. Bu ko'chat 1 oy oldin ekilgan. Kremliyning kuchi bilan bu rivojlanish tezlashdi. Gullash, mitigatsiya vaqti juda tez ketyapti. Chidamli bo'ldi. Mana bu yerga sovuq havolarga boshqaga ta'siri bo'lmadi bunchalik. Sezilmadi. Ta'sirini o'sha sug'organdan keyin kundan-kunga rivojlana boshladi. Keyin mana gullash. Gullash davri tekis gullaryapti. Masalan bitta gul ochiladi, ikkinchisi ochilmaydi emas.
tekis açılı yaptı. Bir ay içinde iki marta verildi. Özünün efektini kurset yaptı bu. Uçuğundan 7 sotuk parnik kurup, şu parnikte baharda bodring, kuzda pomidor ekillerini yetiştiriş bilen şugullanaman. Bana baharda ben bodring ektim. Bodringde 26 fevral ayda simbol degen sortini ektim. Kendimde soğuk bulganıdı, 15 gradi geçe soğuk bulganıdı. Şurada stres halatıga tushib oldi. Bodringda o'sish rivojlanish kam bo'ldi. Stres holatiga tushgandan keyin men o'zim ikkilanib qoldim. Ko'chatni qaytadan eksammikan deb. Keyin menga kremniy kuchini tavsiya qilishdi. Men kremniy kuchini ishlatdim. 3 gram hisobida ishlatdimki, stres holatidan chiqib, o'sish rivojlanish yaxshi bo'ldi. Hosildorlik juda ham ko'paydi. Hosildorlikning sifati chiroyli bo'ldi. Oldin ko'proq kuruchoq bo'lardi. Sifat sal yaxshi bo'lmasdi. Mahsulotimizni anchasi mana bu yashikka solsak, atxotga chiqib ketardi. 24-mart kuni birinchi hosilni terdim. Hozirgi paytgacha 15 martta, 16 martta terim bo'ldi. Hosildorligi 2 barobar ko'p. Mana hozir qo'shnilarimda ko'p misol uchun deylik, mahallada aylanyapman. Misol uchun deylik, zang kasalligi tushib, tun palaklar sarg'ayib qoldi. Menda hozir ko'rib turasizlar, palaklar yam yashir bo'lib, rivojlanishi yaxshi, hosildorligi yaxshi bo'lyapti. Bir yilda kamida toza sof foydam 30 million, 35 million. Yurtimiz yanada chiroy ochib ko'rkiga ko'rk qo'shilmoqda. Bunda Faxriddin Sayfuddinov rahbarlik qilayotgan Zahriddin Floris mas'uliyat cheklangan jamiyati a'zolarining ham munosib hissasi bor. Ular 80 gektar maydonda manzarali va mevali daraxt ko'chatlari, turli atirgullarni yetishtirib, respublikamizning barcha viloyatlariga yetkazib berishadi. Faxriddin akaning gullari hamisha yashnab turadi. Biz ham nano kremniydan foydalanamiz deydi izlanuvchan yangilikka o'ch tadbirkor. Hozir kunda ko'chatxonamizda 200 xildan oshuv atirgul navlarimiz bor, 100 ga yaqin mevali daraxtlarimiz bor. Qolaversa hozirgi kunga kelib 400 ga yaqin gul ko'chatlarimiz bor. Hozir kunda ko'chatxonamizni Zahriddin gul bog'lari deb nomlaganmiz. Manzarali ko'chatchiligiga talab katta bo'lyapti. Shuni inobatga olgan holda bizi manzarali ko'chatlarni ham 300 ga yaqin pozitsiyasi bor. Qo'shni davlatlarga, Rossiya davlatlariga ham eksport qilish yo'lga qo'yganmiz. Hozir bizda mandarin, sitruslardan ya'ni yengi-yengi navlarni olib kelganmiz. 10 ga yaqin navlari bor. Shu kungacha ya'ni yarim tayyor mahsulotni eksport qilgan bo'lsa, uni to'g'ridan-to'g'ri o'sha hozirgi kunda ko'chatlar oldingidagi o'xshab bozorda emas, supermarket, ya'ni gipermarketlarda sotilmoqda. Shunga tayyor holda eksport qilsa, bizga eksportimiz yana kamida 2 barobar ko'payadi. Shuni e'tiborga olgan holda eksportni rivojlantirish maqsadida tashlandi u yeri obod qilib, logistik markazni qurish niyat qildik. Zahriddin gul bog'laridagi dunyoning 7 iqlimida keltirilgan rang-barang gullar, manzarali ko'chatlar hovlingizga ko'rk berib turishini istaysizmi? Unda 97-733-8048, 97-740-8239 telefonlariga qo'ng'iroq qiling. Respublikamizning barcha hududlariga ko'chatlar va uni yashnatuvchi nano kremniy o'g'iti albatta yetkazib beriladi.